Seni ben çok sevdim. Salom bolajon. Boriqor. O men seni deb tog'lardan oshib keldim. Inglizami? Qaysi tog'dan kelding? Bochkadan keldingmi? She'r aytib bersang senga sovg'a beraman. San menga she'r ayt, kartangga 100 ming tashlab yuboraman. O men qorboboman ey. Voy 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 voy, men bilaman kimligingni. San dadam jo'rasisan yoki ani qo'shnimiz Sardorsan. O men haqiqiy qorboboman. Aldaysan Sardor. Nega birovlarni aldaysan? She'r aytib bersang senga shokolad beraman. Shokolad kerak emas. Ana xolodilnikda 50 ta shokoladimiz bor Sardor. A bo'pti, she'ring tez ayt, sovg'angni beray ketay. Aytishga dastoynimi sovg'ang nima bermoqchisan? Ya bu nima deganing? Qorboboda har doim dastoyniy sovg'a bo'lgan. Mana senga Chempion sendvich. Bu Samarqandda ishlab chiqariladi. Bu yangi ta'mi, shashlikligi. Buni Buxorodan ham, Qashqadaryodan ham topsang bo'ladi. Bunga aytsa bo'ladi lekin she'r. Qara. Qorbobomiz oppoq, hassasi yog'ochdan bo'lgan, o'zi bir o'ynoshdan bo'lgan. Bir urib tiqib yuborardimi, dadangdan pulini olib qo'yganman-da. E bor qo'l. Bo'pti, tualet qayerda? Kirib chiqay. Aytdim ha, qorbobo emassan dedimmi? A qorbobo tualetga kirmaydi-ku. Qorbobo osmonda aravachasida uchadi, o'sha aravachadan qo'yib yuborsa bo'ladi pastga. Kim bilib o'tiribdi? Maryam, Maryam, sog'inaman man seni haliyam. Maryam. Qaysi shamol uchirdi seni bu yerga? Ayamni kelganman beri. Taniyman endi. Men ham taniyman. Esingizdami? Qizingizni menga bermagandingiz. Endi taqdir taqozosi bilan meni do'konimga kelibsizlar-da. Voy, do'kon siznikimi? Ha. Eh, afsus. Maryam. Haliyam o'sha eski kurtkalarda yuribsizlarmi? Ha, Sovuq emasmi? sovuq. Bizni shubalar Yevropa mex naturalniy norkadan to'qilgan. Buni kiysanglar mazza qilasizlar. Qimmat emasmi? O'shanda qizingizni ham narxi ancha qimmat edi. Ming afsus. Boburjon, sizni kuyov qilmaganimdan ming afsusdaman. Endi o'xshamay qolgan xudolarga skidka bormi? Endi sizni kim deyay? Bo'lmay qolgan onam deymi, xolam deymi, mani eshiting. Mani imperiya do'konimda 31 dekabrgacha hamma shubalarga 40% chegirma e'lon qilganmiz. Eh, afsus. Qaniydi vaqtni orqaga qaytaraversam. Sizga bo'lgan sevgi izhorimni ayta olsam. E bariqol, endi kech. Davay sur. Yur qizim. Baxt burgutini qo'ldan chiqardik. Zato skidkaga olyapmiz. Yur. Voy Bobur. Baqib yursan bu yerda. Bor tualet suvini to'g'rilab qo'y, suv ketmayapti. Xo'p bo'ladi, hozir. Kimni kurtkasi bu? Hozir shepim. Bo'ldi ishladi shepim. Ishchilarga ayting, qog'ozni ichiga tashlamasin. Ani bo'lib qolyapti. Masin. Ani bo'lib masin. Ani bo'lib qolyapti. Ana. Sen yaxshi qiz bo'lsang qizim, qorbobo sovg'a beradi. Keyin kuylan bo'lamanmi? Halitda siraydi bu. Oldin sen o'qishda o'qib ol. Bitta she'rni eplab ayt. Hali kechagiday. Qorbobomiz qaltirab, soqollari yaltirab. Qorbobomiz qaltiraydi. Enangniki qaltiraydi. Just hear those bells jingling, ring, ting, tingling, ring, ling, dong. Menga ko'p gapirganda mana apti soqol bilan bekitib oling. Qayta ko'rgansiz qop-qora qorboboni. Menga qara, qish kuniga quyosh sharaqlayapti. Oftob urgan mana. E, mayli, uni buni qo'ying, sizga zo'r yangiligim bor. Homiladorlik test topshirdim. Ne, nima savol tushdi? Yo'qmisiz? Sen nima deb javob berding? Tariqali sotak. Wow, shapkamni ber, shapka almashib qopti. Ye, qaltirab keldi. Qorbobo. Bo'ldi. Uzr. Biz uzoq uzoq mana bu mahalladan chiqib kelyapmiz. Qani qorbobo kim she'r aytib beradi? Men aytaymi? Qizingiz aytsin xola. Qizim sal saqovroqda. Ha, mayli. O'zi to'g'ri. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq. Ko'proq bering o'yinchoq. Nima bo'ldi unga? Dejurni she'rni eshitganda ko'ngli aynib qoladi-da. Xo'p, qani? Sovg'a yo'qmi? Sovg'ami? Sovg'ani qichig'i bor. Bagima 002 da yangi yil aksiyasi bo'lyapti. Любой O'rta Osiyodagi qimmat bagimani Yashnaraka chinnilardan aksiya narxida olsanglar bo'ladi. Ha, aytgancha, Qorboboning nomidan borsanglar, turli tuman vibrlarni olasizlar. Ingiz sizga mandan she'r eshiting. Qizim tilga kirdi. Qorbobomiz qaltirab, soqollari yaltirab, dardi ovqat qozon o'choq, ishtoni tuyla pichoq. Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling, too. Ring a ling a ling a ding.